Cobra mexanikan avtomobilin oldunuzda okulüste numar geyti var bir anız. Rabhon 20 aradan kilishken, 200 kilometr yol basıp, tasarruflar için alohida rahmat. Shuncha e'tibor qilib, hurmat qilib kelibdilar. Videolarimizni kuzatib, Telegram, YouTube kanallarda. Hop, buni prichinalarda kurber obrot olishi juda ham sust tiganliklar uchun programmalarni ko'rganimizda, programmada ayrim joylarga ishlovlar berib, hoz programmalarni yozibmiz. Bunga reli qo'yilmaganda yurgan ekanlar. Relisi nima bunday mini reli qo'yilgan. Relisi bu dug rejimli programma qaringan. Nu bu ham programmasi yomon emas. Atak bundan ham yaxshiroq qilib ber debdilar. Buni hozir tayyorlab beryapmiz. Keyin mana bu dudkalarda, gaz dudkalarda ham kamchiliklar bor ekan. Havo surayotganda ekita teshiklar ham to'g'ri kelmayotganda ularni to'g'irlab berdik. Hozir programmalarni o'z jarayonlari va programmasini ham o'z bo'ldik. Inshaalloh rezultati mexanik avtomat kobitlarni idealni chiqarib beramiz programmalarni. Kim mashinasi qanaqadir kamchilik bo'lsa, gazdan, benzindan, programmasidan o'qisalaring, inshaalloh bitta qo'lda chiqarib beramiz sizlarga. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.